Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan doim gidik Juni Uz kanali va mendan yangi video. Demak, bugungi videomizda sizlar bilan o'sha old case'lar haqida gaplashib o'tamiz va videoning ikkinchi qismini birgalikda sizlar bilan tomosha qilamiz. Kimga agar old case'lar qiziq bo'ladigan bo'lsa, albatta izohlarda yozib qoldirishni va like bosib qo'llab-quvvatlashni unutmanglar. Aytgancha, sizlarga ham shunaqangi old accountlar kerak bo'lsa, Johnny Usale bizning Telegram kanaldan bemalol xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Accountlar juda ham arzon va siz uchun yaxshi accountlarni topib beramiz degan umiddamiz. Demak, biz boshladik. O'g'li kimga 100 si kerak bo'lsa, men 100 si xizmatini yo'lga qo'ydim. Arzon narxlarda 100 si'larni olib beraman. Bemalol kimgadir 100 si kerak bo'lsa, mana narxlarni chiqarib qo'ydim Telegram kanalimda ham. Bor narxlar, menga murojaat qilaverasizlar. Johnny to'g'oni o'zlaridan. Birinchi o'rinda ko'rib o'tadiganimiz Akula Dacha. Akula Dacha bu juda ham old setlardan, ya'ni yillardan hisoblanadi, lekin bu Akula Dacha'ni 3-4 marta qaytarishdi va narxi juda ham tushib ketdi. U bilan birgalikda demak mana shunaqangi nima kelgan, arbalet uchun skin kelgan, undan keyin mana bunaqangi Zaydka degan nima skinchi kelgan, yoz fasllariga to'g'ri kelgan, manimcha jenski personaj uchun mana shunaqangi demak skillarni taqdim etishgan. Akulachi, akulachi juda ham ajoyib super dachalardan biri hisoblanadi. Adashmasam Akula Dacha'ni man 3-4 marta qaytarishgan paytida chiqarib olgan edim. Keyingi bizda keysimiz demak CC seti, ya'ni yashigi taqdim etilgan. O'sha paytida svadibni platya, ya'ni to'y ko'ylagi skillari taqdim etilgan. Bu ham juda ham old skillardan biri hisoblanadi. U bilan birga kiyovni ham kostyumi bor ekan, svadibni smoking bu yerda taqdim etilgan. Juda ham ajoyib demak skillarni bu yerda chiqarib berishgan. Mana bu skillarni to'g'risi uncha akkauntlarda uchratish juda ham qiyin masala. Manimcha bularni qaytarishmadi. Qaytarishgan bo'lsa agar, albatta sizlar yozib qoldiringlar, men o'qib ko'rib javob berishga harakat qilaman. Undan tashqari bunaqangi vechernaya roza skillari bor, bunaqangi mushkoy personaj i jenski personaj uchun almashadigan nimalar bor. Ну, нормально. Zur bo'ladi, lekin bu keysni men umuman ko'rmaganman. Bu faqatgina mening fikrim. Biz esa davom etamiz. Keyingi yashik udachi bu yerda demak qaysi skillar taqdim etilganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Eski old skillardan bu yoqda xrushechka, ya'ni cho'chqacha ko'rinishdagi demak skinchani taqdim etishgan. Undan tashqari bu yerda xulikan setini ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Mana bu volki seti ishqilib hamma akkauntlarda bor manimcha. Bu yerda shmel degan setni ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Eski ryukzaklardan bu yerda sirk degan ryukzak. Ну, нормально. Skvorodka, tuxumlar ko'rinishda aldangan shunchaki skvorodkacha. Bu yerda kukuruza bosh kiyimini ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Tarvuz. U tarvuzni men ko'rmaganman-da, to'g'risi bu setni ko'rmaganman, chunki menda yo'q bu set. Kimda bo'lsa, albatta izohda yozib qoldirishni unutmanglar. Consbell degan set bor bu yerda, qanaqadir game militsiya nimasi ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Belli rolik seti bor bu yerda. Mana bu set ham gonshik seti juda ham ko'pchilik akkauntlarda bor. Britanska politsiya setini bu yerda ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Ну, juda ham old setlar ko'pchilik epicki narsalar bu yerda demak taqdim etilgan. Shlyapa bu yerda pilot nimasi shapkasini ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Kateka bosh kiyimi bor bu yerda. Akulacha bu planik hamma nimada akkaunti bo'lsa kerak. Buyog'i qolgani musor narsalar. Biz esa keyingi akkauntga o'tamiz. Bizda keyingi yashik udachi, ну, bu yerda demak Ryan degan bosh kiyim ko'rsangiz mumkin bo'ladi. Bu yerda Apich degan bosh kiyim ham bor ekan, yaxshi. Shlemcha. Shlemcha normalni, qanaqadir ayiqcha bilan kollaboratsiya bo'lgan bu yerda. Ну, skvorodka bu yerda
Hoş, bana yazılgen eken Skavarotka Kakao Friends bilan kolaboratsiya bo'lib o'tgan ekan bu yerda o'sha nimasini ham yozib qo'yishgan. Uni parashutlarni ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Ryukzakcha. Ryukzakcha oddiy, lekin tekstura bilan вообще ударный ko'rinishga ega. Ну, нормальный qilib ishlab qo'yishgan. Bu ryukzakchani ham ko'rmaganman, to'g'risini aytaman. Men bu kiyim ayrimlarda bo'lishi mumkin, kostyumcha. Ko'proq mana bunisini uchratish mumkin, bunisi shortisi unchalik uchratish qiyinroq masala. Baggisi, ну, baggisi нормальный, eski кейслар bu yerda, demak, taqdim etilgan. Keyingi кейсга o'tamiz. Keyingi кейс va bu yerda piratskiy yashik deb nomlangan. Bu skin, demak, eng birinchi chiqarilgan M24lardan biri hisoblanadi. Piratskiy M24-chi, ну, нормально qilib ishlangan. Uni kostyumlarini ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Kostyumchalari juda ham ajoyib, oldingi skinlardan. Bu yerda munoqa ko'zini bo'ylab turadiganlar ham bor ekan. Bu yerda, demak, parashut, o'sha chorniy roza deb nomlanadigan parashut va keraksiz narsalar. Albatta, material ham bo'lgan bu кейсda. Biz keyingi кейсga o'tamiz. Keyingi кейс va spes yashik PMCC. O'tgan safar ham adashmasam buni ko'rgan edik, chuti nimagadir. Shunga o'xshashmi? Bilmadim. Kimni esida bo'lsa o'tgan safarkini nima qilinglar, buni demak MythForge'ga qaytarishdi. Bu skinni hozir ham olsalaringiz bo'lardi. O'zini oldinligini yo'qotdi. Ну, mana bu shoxchasi juda ham ajoyib, juda ham legendarni bo'lsa ham mifitskiyga tortilgan shoxchalardan biri hisoblanadi. Bu yerda Start Challenge nimasini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Futbolkasini, parashuti va bu yerda gonshik demak verxniy odejdani ko'rish mumkin, demak pastkisi va keraksiz narsalar bu yerda taqdim etilgan. Keyingi yashik udachi va bu yerda mifitskiy galaktika shlemini ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Juda ham oldingi shlemlardan, menimcha bu shlemni qaytarishmadi. Undan tashqari bu yerda auk, jungli aukini ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Bu yerda demak legendarni shlemcha oddiy shlemlar. Mana bunga tekstura bilan ishlov berishgan. Ну, нормальный bo'limining chiqqan narsalardan biri hisoblanadi. Undan tashqari bu yerda spasatel ryukzagi juda ham normalni ryukzakchalardan bittasi ajoyib. Gap bo'lishi mumkin emas. Moneta, menimcha bu koreyskiyga kelgan кейс ekan, chunki bunaqa monetalar bizda bordimi, yo'qdimi? To'g'risi, oldindan ham o'ynamaganman. Bilasizlar, S14 dan boshlaganman, shuning uchun oldin narsalarni unchalik bilmayman. Nachni ujus deb nomlanadigan juda ham ajoyib ryukzakchani ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bu shlem ham ko'pchilikda bor. Qolgani prostoy narsalar. U bilan birgalikda drifter nomlanadigan, demak, AVM, undan tashqari sirk deb nomlanadigan AUK kelgan. Yashigudachi, ну, нормальный кейслар, демак, тақдим этган экан. Менимча, бу унақа кўпроқ насалар корейскийда келарди олдин, ҳозирлар ўзимизга ҳам кўп шунақанги нарсаларни тақдим этган. Кўряпсизми? Пулки керакли нарса бор, бир 5-дан 6-та купон бор. Бу менимча корейский глобалга энди қўшилишди бошлади, уни ҳам ярмига, демак, краска билан серебро тўлдириб ташлайди. Parashut, marashut, shunaqa narsalar oldindan, demak, o'sha pubda bo'lgan. Faqat koreyskiyda bizda emas. Biz esa keyingi yashikka o'tamiz. Keyingi bu yashikcha shastivi nabor, bu bilmadim, bu qanaqaligini unchalik tushunmadim. Oddiygina epitskiy bu yerda nimacha bergan, balki vremenniyga shuni bizga o'sha globalniga taqdim etgan. Buni o'ylasak bo'ladi, bu tekinga beradi i vremenni nimalari doimiylari ham tushadi, lekin hammasi epitskiy. Biz esa keyingi yashikka o'tamiz. Bizda keyingi yashik udachi va bu yerda yumpi, upgrade yumpichani ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Juda ham oldvi, drakonvi, nima plamya deb nomlanadigan yumpichi, ну, zo'r. Maxsus o'zini nimalari ham bor ekan buni. Emotsiyasi, o'sha arujani o'zini emotsiyasini bu yerda ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. U bilan birgalikda mana shunaqangi obliglar taqdim etilgan, juda ham
olduğu narsalar bu yerde demek takdim etilgen juda ham zor obliglardan bittasi. Kimde bu ise albatta izohda yozib qoldirishni unutmaymiz. Undan tashqari bu yerda zashitning gembu deb nomlanadigan kostyumni uni ikkita dublg'asi, ikki xil dublg'asini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ikkalasi ham legendarni. U bilan birgalikda mana bu demak ryukzakcha taqdim etilgan. Shu ryukzakcha qayerda kelganini bilmay yurgandim, o'zim uchun bilib oldim. Ko'pchilik akkauntlarda, oldiy akkauntlar ochgan paytimizda shunaqa ryukzagi bo'ladi. Qayerdan kelganligini endi bilib oldim. Bu yerda oddiy skavrotkacha orqasi tekstura bilan ozroq ishlov berishganga o'xshaydi, lekin hech narsa nima qilinmagan. Ну, bo'limini. Undan tashqari bu yerda quyonchani ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Quyoncha nu normalni va biz keyingi keyska o'tamiz. Keyingi yashik udachi va oq mumiya. Eng oldiy mumiyalardan bittasi va juda ham mifitski. U bilan birgalikda esa o'sha inferno, ko'pchilik sevadigan, ko'pchilik izlaydigan eng zo'r yashiklardan biri inferno yashigi. Вообще eng zo'r narsalar shu paytlarda qo'yilgan. Вообще bomba ko'rinadimi? Kim to'g'risi infernoni yoki oq mumiyani ikkalasini mixini yoqtirmaydi? Albatta izohda yozib qoldiringlar. Bu shunchaki super. Undan tashqari bu yerda Kaldunya setini ko'rsangiz mumkin bo'ladi. Uni ikki xil nima kostyumchasi bor ekan, u bilan birgalikda vampir demak, karyagini ko'rsangiz mumkin bo'ladi. Eng oldiy dachalardan bittasi Graf dachasi. Undan tashqari bu yerda Zolotoy Skipetr deb nomlanadigan montirovka uchun skin, mana bu skin yaqinda qaytdi va kerakli musor narsalar. Lekin eng zo'r yashiklardan biri mana shu bo'lgan desam adashmagan bo'laman. Keyingi yashik udachi va bu yerda Yarisni talisman deb nomlanadigan setni ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Bu setni men to'g'risi shuncha akkaunt ko'rgan bo'lsam ham, lekin ko'rmaganman-da bu setni. Yarisni talisman deb nomlanadigan bunoqangi setni to'g'risi umuman ko'rmaganman-da. Вообще udani setchi ekan. Bu skinni вообще даже ryukzagini ham ko'rmaganman-da. Ryukzak Graf. Shu ryukzakni ko'rganmisizlar? Kimi? Bu bizada kiygan o'zi globalda. Men shuncha oldiy nima akkauntlar ochibgan bo'lsam ham, lekin buni ko'rmadim. Mana buni kuniga ko'raman-da. Rozvi sini akema. Bu yashikdan ham kelib qoladi. Lekin bu setlarni men ko'rmaganman. Gap bo'lishi mumkin emas. Вообще dahshat setlarni, demak, taqdim etishgan. Yashikcha normalni bo'lgan, o'ziga yarasha klientlari bo'lgan bo'lsa kerak. Biz esa keyingi yashikka o'tamiz. Keyingisi PMK Special bu yerda yashigini ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Juda ham ajoyib setchani bu yerda taqdim etishgan. Mifitskiy, ну, oldiy skillardan bittasi PMK vaqtida demak tayyorlab berilgan. Undan tashqari mana bu setni ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Yadrning komandasi deb nomlanadi. Undan tashqari Elitni Sili deb nomlanadigan legendarning kostyumchi Balota deb nomlanadigan bu yerda QBZ'ni ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Club Open, ya'ni PMK'ni parashuti bu yerda taqdim etilgan futbolkasi. Bu yerda Ahotnik na nimada aleni kiyiklar nimasi ovchisi deb nomlanadigan unaqangi demak ustki paskini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Uni krossovkalari bilan birgalikda va bir uyum musor bizga o'sha paytlarda taqdim etilgan. Bu Negan nimasini Resident Evil bilan kollaboratsiyamidi to'g'risi aniqini bilmayman, to'g'risini aytaman. Bu yerda o'shalarni obliklarini ham tayyorlab berishgan. Menimcha Resident Evil bo'lsa kerak. To'g'risi aniqini bilmayman. Bu paytlarda men PUBG'da yo'q edim. Biz esa keyingi keyska o'tamiz. Keyingisi basketbol bilan demak kollaboratsiya bu yerda bo'lib o'tgan basketbol setlarini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Basketbol setlari har xillari Andrey Drummond jersey, qaysidir bu basketbolistlar Isaiah Thomas jersey, o'sh Simmons jersey. Endi bularning to'g'risi bilmayman-da,
tanımayman ham basketbolga uncha qiziqishim yo'q. Lonzo Ball jersey degani bu o'sha kostyumi bo'lsa kerak. Isaiah Thomas, bu yerda Andre Drummond, Ben Simmons bu yerda va Lonzo Ball nimalarni ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Bu yerda boshiga o'rab qo'yadigani, bu yerda parashutni xo'sh Giannis'ni parashutini ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Giannis'ni o'sha bo'g'ichi va bu yerda Giannis'ni skavorodkasi, ya'ni o'sha basketbolistlarni skavorodkasi bu yerda taqdim etilgan. Bu ham oldie setlardan hisoblanadi. Bunaqangi setlari bor akkauntlar juda ham qimmat yuradigan akkauntlar hisoblanadi. Va bizda so'nggi ko'radigan keysimiz bu Yashigudachida Thompson uchun birinchi chiqarilgan skin bilan bo'lgan yashik hisoblanadi. O'sha yangi tematikasiga mos ravishda chiqarilgan, u bilan birgalikda Rudolf nimasini setini ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Brilog siz albatta PUBG Mobile'ga bu narsa chiqarishlari qiyin masala. Zeloni Blagoslaveni bu yerda nimasini ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi? Shapkacha, короче, archali shapkacha. Undan tashqari surpriz granatasini ko'rsangiz mumkin bo'lar ekan, Zimnaya strana chudes va bu yerda bir uyum musorlar taqdim etilgan. Demak, sizlar bilan PUBG Mobile tarixidagi ajoyib nima deydi, keyslarga sayohat qildik. Albatta bu sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, izohlarda yozib qoldirishni unutmanglar. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib borishdan to'xtamang. Bugunga sizlar uchun tayyorlagan videom shundan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni, yoqmagan bo'lsa, dislike bosishni unutmanglar. Kelasi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'lasizlar.